Bugün birodarlar jamiyatimizda chala ustalar ko'paydi. Ya'ni ishini, kasbini, hunarini puxta egallamagan yoki ustoz ko'rmagan yoki ustoz ko'rgan bo'lsa ham oxirigacha ustozning xizmatini qilib duosini olmagan. Demak, chala ustalar birodarlar bugun ko'payib ketdi. Hamma sohada, ayniqsa mana avtomobil, avtoulovlar sohasida ayniqsa chala ustalar bugun juda ham ko'payib ketdi. Kerak bo'lsa, bir ustaga shogirddan tushmasdan ustachilik qilib ketaveryapti. Endi mana shular haqida birodarlar bizga ko'p shikoyatlar kelib tushyapti. Shu chala ustalar haqida ham domla bir gapirib qo'ysalardi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning bir hadis shariflari bor. Oisha roziyallohu anha onamizdan rivoyat qilingan hadis Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Innalloha ta'ala yuhibbu idza amila ahadukum an yutqinahu" dedilar. Albatta, albatta Alloh sizlarni parvardigorlaringiz sizlardan biringiz bir ish qilsa o'sha ishni puxta qilishlikni Xudo yaxshi ko'radi degan ekanlar. Sizlardan birlaringiz bir ish qilsa, o'sha ishni puxta qilishlikni Xudo yaxshi ko'radi. Robbingiz yaxshi ko'radi. Qaysi ishni qilmaylik? Mukammal, puxta, chala tashab ketmasdan, ag'ini qilib, bag'ini qilmasdan, ag'ini ochib, bag'ini bekitib, bag'ini tuzatib, ag'ini buzib qo'yishlikni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi. Bir ish qilsangiz, o'sha ishni mukammal qilishingizni Alloh taolo yaxshi ko'radi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilarlar. Endi bugungi kundagi bu chala ustalar nima qiladi? Qo'li tiysa bo'ldi. Qo'l tiydiga ish qiladi. Qo'l tiydiga ish qiladi. Endi birodarlar, mana shunaqangi ustalarga, chala ustalarga mendan kattamisan sen, kichinamisan, shularga aytadigan gapim shuki, qo'lingdan kelmaydimi? Bir odam kelsa, aqling yetmayaptimi? Qo'limdan kelmaydi deb uyalmasdan aytgin. Bugun hamma odam olim bilimli bo'lib ketganmi? Hech kim bilmayman deshti bilmayapti. Bilmayman shuni, tushunmayman deshlikni bilmayapti. Shunda aborsangiz, ha bo'ldi, hozir 5 minutda zo'rlab tashayman. Bilaman, bo'ldi, hozir deb ochadi. Umuman hayotida uni ochmagan, ko'rmagan, to'g'rilamagan. Ochadi, qo'l tegdi qilib ag'ini qilib, bag'ini qilib, chala qilib, battar qilib buzib beradi. Endi muhtaram birodarlar, ana o'shanaqangi chala ustalar qo'l tiydi qilib o'shani bitirmaydi. Qo'l tiydi qilib bitirib beradi-da, haqini oladi. Baribir shu osh tishatdi deysiz-da, berasiz. Endi ana shunaqangi qilib san usta, chala usta qo'ltiqni qilib odamlardan pul olyapsanmi? O'sha topgan pulingda san baraka topmaysan. Puling, topgan puling seni foydangga, seni manfaatingga ishlamaydi. Birovlarni norozi qilib topgan puling senga yuqmaydi. Bu norozi qilib, bikti beradi, ketib boras, battar qilib qo'ygan. Badbaxt deb qarg'aydi-da, hech kim yaxshi gap aytmaydi-da. Enasidan, otasidan o'qiydi johil odamlar bo'lsa. Mana shunaqangi qilib topgan puling senga yuqmaydi, bundan baraka topmaysan. Uni o'rniga xalqni o'rtasida hurmat qozonishga harakat qiling. Shu kasbing bilan, hunaring bilan ishingni puxta qilishlik bilan xalq o'rtasida hurmat qozonishga harakat qil. Hamma shu ustani otasiga rahmat. Shu ajoyibda, beti buzuq edi, betni tuzatib, yana boshqa joyda kamchiligi bor ekan, aytmasam ham qilib qo'yibdi, desin. Unaqangi ustalar birodarlar, to'g'risini aytsak, bugun juda ham kamayib ketdi-da. Mingtadan bitta bo'lsa kerak. Men bitta ikkitasini ko'rdim. Bir joyini qilib
o'sha bilmagan joyingizni ham siz bilmaysiz, lekin ishdan chiqib qolgan, o'sha yerda tuzatib qo'yadi. Otasiga rahmat o'shanaqangi ustalardi. Lekin shunaqangi bir xudo urgan ustalar ham borki, tuppa tuzuk mashina, arzimagan 5000 so'mlik zapchasi ketib qolgan. Shu 5000 so'mlikni qo'ysa bo'ldi. Nima qiladi u? Yo'q deydi, 500 ming so'mlik zapchasi topib kelasiz. O'zi asli ushlab turibdi. Uni qo'yatdi, 5000 so'mlik zapchasini qo'ysa ozroq pul oladi. Endi 500 ming so'mlik zapchasini qo'ysa ko'proq haq oladi. Shu arzimagan pulni deb odamlarni aldab, odamlarni qahshataydigan ustalar, birodarlar bugun ko'payib ketyapti. Uni o'rniga aytmasa ham, aytmagan joyini ham bitirib qo'yaver, to'g'rilab qo'yaver, puxta qilaver. Yopgan. Yopgan, qo'l tegdiga yopgan. Ikkita uchta daqirni qurgansiz ochilib ketadi. Puxta qilmaydi-da, qo'l tegdiga ishlaydi. Bularga birodarlar klientdan kerak emas, boshqa narsa ham kerak emas. Shu bitta odamni siqontiradi, boplab bitta qo'pol qilsa itaradi, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Yo'q, to'g'risida. Mana shunday gaplarni ham aytib turishimiz kerak birodarlar. Faqat yaxshi gapiraversak ham bo'lmaydi. Bitta siqontiradi, bo'ldi. Alloh rahmat qilsin, opoqimlar aytganidilarki, uni salpetkalar chiqqan bir martalik qo'lab tashlab yuborasiz. Adna razvi deydi. Adna razvi. Kelajakda odamlar bilan muomala ham shunaqa bo'ladi dedilar. Bu degani nima esa bir martalik. Bir marta zo'rlab boplaydi, keyin qochib yuraveradi. Ikkinchi marta muomala qilmaydi. Ikkinchi marta unga ro'para kelolmaydi. Ko'rsa uzoqdan qochaveradi. Qani bir ikki bo'ladimi? Ustaxonangni yopasan, borasan Rossiyaga, xudosizlarni o'risda xizmatini qilib, toratxonasini tozalab, ishlab kelasan keyin. Lekin halol ishlasang nima bo'ladi? Faoliyating bardavom bo'ladi. Xalq seni duo qiladi. Birodarlar, yana qaytar aytaman. Faqat pul topishga ishlamaylik. Faqatgina pul topishga, mablag' yig'ishga ishlamaylik. Birodarlar, obro, hurmat topishga ham ishlaylik. Nimaga? Eskilarda bir gaplar bor. Eskilar deganim bizga o'xshagan eskilar emas, ulug'larimiz. Aytardilarki, manzur xalq mahbubi haq derdilar. Xalqqa manzur odam xudoga suyukli bo'ladi derdilar. Xalqqa manzur bo'lgan odam qaysi sohada xizmat qilmay, novvoymisiz siz? Maliyarchi ustamisiz? G'ishuradigan ustamisiz? Yo haliga aytganimizdek mashina ustasimisiz? Kim bo'lsangiz ham xalqqa manzur kelyapsizmi? Xalqni hurmatini qozonyapsizmi? Xalq sizni haqingizga duo qilyaptimi? Bilingki, mahbubi haq. Allohga suyukli bo'lasiz. Xudo ham sizni yaxshi ko'radi. Shuning uchun hurmat qozonishga ham ishlab qo'yaylik.